hammaga salom do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Hozir siz Zitkun kanalisiz, sizlar bilan bo'lmay. Va bizni tezkor xabarlar vaqti sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlarimizdan biri Moskvaning Volgograd shahrida KAMAZ va avtobus bir-biri bilan to'qnashib, juda kuchli avariya sodir bo'lgan. Bu avtobusning ichida 56 nafar o'zbek fuqarosi bo'lgan va ularning orasida jiddiy tan jarohat yetgan shaxslar ham bor. Ularga Allohdan shifo so'rab qolamiz va uylarga sog'-omon yetib kelishlariga tilakdoshmiz. Va sizlarga ham maslahat beradiki, hech qachon avtobusda qatnamang. Agar iloji va imkoni bo'lsa, samolyotda yoki poyezdda qatnashingizni, chunki bu sizning hayotingiz uchun foydali. Va siz sog' bo'lsangiz, ko'p pul ishlab topa olasiz va oilangiz sog'-omon keraksiz. Ota-onangiz, farzandlaringiz, aka-ukalaringiz barchasi sizni intizorlik bilan uyingizni kutishmoqda. Iltimos, o'zingizni asrang. Va shu kabi tezkor xabarlar vaqti, marhamat, videoni boshlaydi. Shavkat Mirziyoyev Sankt-Peterburgda MDHning norasmiy sammitida ishtirok etdi. O'zbekistonda tutingan ota-onalarni tayyorlash kurslari tashkil etiladi. O'zbekiston kiberhujumlarga tez-tez uchrab turuvchi davlatlar qatoridan o'rin oldi. O'zbekistonda avtomobillar ishlab chiqarish hajmi oshdi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi Qamchiqdagi holat haqida ma'lumot berdi. 56 o'zbekistonlik ketayotgan avtobus KAMAZ bilan to'qnashdi. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yaman hali. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Bosib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozimoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog' savdo nuqtaruni tavsiya qilamiz. Shavkat Mirziyoyev Sankt-Peterburgda MDHning norasmiy sammitida ishtirok etdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 20-dekabr kuni Rossiyaning Sankt-Peterburg shahrida Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligiga a'zo mamlakatlar davlat rahbarlari kengashining norasmiy majlisida ishtirok etdi. Prezident Shavkat Mirziyoyevni Rossiya Federatsiyasi Prezidenti Vladimir Putin kutib oldi. Ikki davlat rahbarlarining suhbati bo'lib o'tdi. Unda ikki tomonlama munosabatlar va mintaqaviy hamkorlik istiqbollari xalqaro ahamiyatga molik masalalar muhokama qilindi. MDH norasmiy sammitda Ozarbayjon, Armaniston, Belarus, Qozog'iston, Qirg'iziston, Moldova, Tojikiston va Turkmaniston rahbarlari ham ishtirok etdi. Ko'p tomonlama hamkorlikning dolzarb masalalari, jumladan 2020 yilda hamdo'stlikda O'zbekiston raisligining ustuvor yo'nalishlari ko'rib chiqildi. Shu bilan davlatimiz rahbarining tashrifi yakunlandi. Prezident Toshkentga jo'nab ketdi. O'zbekistonda tutingan ota-onalarni tayyorlash kurslari tashkil etiladi. 16-18 dekabr kunlari mehribonlik uylari va bolalar shaharchalarida tutingan ota-onalarning tayyorlov kurslarini tashkil etish mavzusidagi 3 kunlik trening bo'lib o'tdi. Trening Xalq ta'lim vazirligi Respublika bolalar ijtimoiy moslashuvi markazi o'quvchilarni kasb-hunarga yo'naltirish va psixologik pedagogik Respublika tashxis markazi bilan hamkorlikda Birlashgan Millatlar tashkilotining UNICEF bolalar jamg'armasining O'zbekistondagi vakolatxonasi texnik ko'magida tashkil etildi. Mazkur treningda jami 60 nafar mehribonlik uylari bolalar shaharchalarining ijtimoiy muhofaza masalalari bo'yicha direktor o'rinbosarlari, psixolog va pedagoglar hamda viloyat tuman xalq ta'lim bo'limlaridagi vasiylik va homiylik organlari mutaxassislari qatnashdi. Trening ishtirokchilari ushbu o'quv ta'limiy jarayonda yetim va ota-ona qaramog'ida mahrum bo'lgan bolalarni patronat, oilaga tarbiyaga olish hamda oilaviy bolalar uyini ochish istagidagi fuqarolarni o'qitishning nazariy va amaliy asoslari bilan tanishishdi. Kurslarni tashkil etishga oid masalalar muhokama qilindi. Endilikda mehribonlik uylari va bolalar shaharchalari 2020 yilning yanvar oyidan o'z muassasalari qoshida nomzod patronat, oilaga tarbiyaga oluvchi va oilaviy bolalar uylarini tashkil etish niyatidagi fuqarolarni o'z oilalariga bolalarni qabul qilish jarayoniga o'qitish ishlariga mustaqil kirishishlari mumkin deyiladi xabarda.
O'zbekiston kiberhujumlarga tez-tez uchrab turuvchi davlatlar qatoridan o'rin oldi. Kaspersky laboratoriyasi O'zbekistonni mamlakatdagi foydalanuvchilarning kompyuterlari eng ko'p hujum xavfiga uchragan davlatlar ro'yxatiga kiritdi. Bu haqda kompaniyaning yillik hisobotida so'z boradi. Dunyoning turli mamlakatlaridagi foydalanuvchilarning kompyuterlar tomonidan banklarning zararli dasturiy ta'minotini yuqtirish xavfini baholash va taqqoslash uchun har bir mamlakatda Kaspersky laboratoriyasi mahsulotlari o'rnatilgan kompaniyalarning xavfga duch kelgani hisoblab chiqildi. Hisobot davrida Trojan shifrchilar 755 000 nafar noyob foydalanuvchilarga hujum qilgan, xususan ularning 209 mingtasi korporativ foydalanuvchilar va 22 mingtasi kichik va o'rta biznesga bog'liq foydalanuvchilar. O'zbekiston bu yerda 2-chi o'rinda. Shuningdek, O'zbekiston fayllar yoki boshqa axborot tashuvchi vositalar orqali kompyuterlarga virus tushgan davlatlar orasida ham bor. O'zbekistonda avtomobillar ishlab chiqarish hajmi oshdi. Davlat statistika qo'mitasi yanvar-noyabr oylarida yirik sanoat korxonalari tomonidan ayrim turdagi sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarish hajmi haqida ma'lumot berdi. Xususan, yengil avtomobillar ishlab chiqarish hajmi oshgan. 2018-yilning shu davrida 181.327 dona yengil avtomobil ishlab chiqarilgan bo'lsa, 2019-yilda 253.421 dona. Yuk avtomobillarini ishlab chiqarish ham ortdi. 2018-yilda 3787 dona, 2019-yilda 5056 dona. Avtomobil dvigatellarini ishlab chiqarish ko'paydi. 2018-yilda 135 000 dona dvigatel chiqarilgan bo'lsa, 2019-yilda 186 000 dona. 2019-yil yanvar-noyabr oylarida traktor ishlab chiqarish hajmi 1283 donani tashkil etdi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi Qamchiqdagi holat haqida ma'lumot berdi. Avvalroq Qamchiq dovoni Toshkent-O'sh avtoyo'lining 228-253 kilometrlar oralig'ida qor ko'chish xavfi mavjudligi to'g'risida ma'lumot berildi. Shu bois joriy yilning 21 dekabr kuni soat 8:00 dan boshlab yo'lovchilarning xavfsizligini ta'minlash maqsadida Toshkent viloyatining Chinor va Namangan viloyatining Sherobod postlari tomonidan A373 Toshkent-O'sh avtomobil yo'lining Qamchiq dovonida avtomobil vositalarining harakatlanishi vaqtinchalik to'xtatildi. Ayni damda favqulodda vaziyatlarda ularning oldini olish va harakat qilish davlat tizimi hamda favqulodda vaziyatlar vazirligidan jalb qilingan 45 ta texnika 200 ga yaqin shaxsiy tarkib tomonidan Qamchiq dovonidan o'tishga ulgurmagan avtotransport haydovchilari va yo'lovchilar barcha sharoitlar bilan ta'minlangan favqulodda vaziyatlar vazirligining 15 ta nazorat kuzatuv postlariga Qamchiq atriyadiga, qolaversa Toshkent viloyatining Ohangaron va Angren shaharlari hamda Namangan viloyatining Pop tumanidagi mavjud umum ovqatlanish shoxobchalariga evakuatsiya qilish ishlari tashkillashtirilmoqda. Transport vositalarining uzluksiz va xavf-xatarsiz harakatini ta'minlash maqsadida Qamchiq avtoyo'l ixtisoslashgan yo'llardan foydalanish unitar korxonasidan 115 ta maxsus muhandislik texnikalari va 314 nafar shaxsiy tarkib jalb qilinib, yo'llarni tozalash ishlari amalga oshirilmoqda. O'zbekiston temir yo'llari tomonidan Angren elektrifikatsiyalashtirilgan temir yo'l orqali qo'shimcha yo'lovchi poyezdi qo'yilib, Toshkent viloyatining Ohangaron, Angren va Orzu stansiyalaridan aholini evakuatsiya qilish ishlari tashkillashtirildi. Ushbu vaziyat oqibatida jabrlanganlar yo'q va talofatlar aniqlanmadi. 56 o'zbekistonlik ketayotgan avtobus KAMAZ bilan to'qnashdi. 21 dekabr kuni Rossiyaning Volgograd viloyatida KAMAZ va 56 nafar yo'lovchi bo'lgan avtobus to'qnashib ketdi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, buyurtma qilingan avtobusning haydovchisi 2 darajali yo'ldan chiqib, asosiy yo'lda harakatlanayotgan yarim pritsipli KAMAZga yo'l bermasligi oqibatida to'qnashuv sodir bo'lgan. Natijada avtobus yo'ldan chiqib ketgan. Ta'kidlanishicha, avtobusdagi barcha 56 nafar yo'lovchi O'zbekiston fuqarosi bo'lgan. Hodisada 5 nafar yo'lovchi jabrlangan va shifoxonaga yotqizilgan.
Hozirda voqea joyida maxsus xizmatlar yo'l transport hodisasining barcha tafsilotlarini o'rganish ishlarini olib boryapti. Shuningdek, yo'lovchilarni vaqtincha mahalliy maktabga joylashtirish masalasi ko'rilyapti. 100 dollar 90 so'mga teng bo'ladi. Ijtimoiy tarmoqlarda milliy valyutaning denominatsiya qilinishi to'g'risida soxta xabarlar paydo bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqlar foydalanuvchilari 2020-yil 1-yanvardan plastik kartadagi pullardan avtomatik ravishda 4.0 yo'qolish to'g'risidagi xabarni tarqata boshlashdi. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki: ushbu xabarlar hech qanday asosga ega emas. Bugungi kunda pul birligini denominatsiya qilish masalasi O'zbekiston Respublikasi hukumati va Markaziy banki tomonidan ko'zda tutilmagan deb ma'lum qildi.